Dostlarım sohbeti kaynak Tülgü severlerken buluşar ortak Oğrusuzunu hacilge kılışıp nikap Yüzleriyge tartışar şeylin şapalak Şapalak, şapalak, şeylin güneş şapalak Kahıda uygular bulsanız mudrak Şapalak, şapalak, şeylin güneş şapalak Tülgüge yorulgen uğrak şapalak Faravon hayot Afsus kamchilikdan emasdir mutlaq Aynidan yashirin nohaq ishlardan Hamisha ogohdur bizning shapaloq Odamlarim yomon pas bo'lib ketganda Ana shu 150 million pul bilan boy bo'lib ketarmiding? Bekzod aka Shapaloq, shapaloq Shirinigina shapaloq Kulguga yo'rilgan O'g'loq shapaloq Yolg'oni yomon g'ibat tuhmatlardan og'riydi quloq Yaxshilar bilingiz bizlar siz tomon Mish-mish fitnalardan abzal shapaloq Shapaloq, shapaloq, shirin kunash shapaloq Qohida uyg'otar bo'lsangiz mudroq Shapaloq, shapaloq, shirin kunash shapaloq Qani gapirchi, nevarangni masalasi nima bo'ldi? Xudo tomon qaynota bilan kuyov bir gaplashib ko'rishsin deyapti. E? A kuyov qaynotasi bilan yashamaydi-ku? Qiziq odamlar bor-a. Hozir hamma shunday qilyapti. Hamma shunday qilsa, bir marta ko'rishgan bilan kim qanaqa ekanligini bilsa bo'ladimi? Mana men sen bilan yashaganimga 40 yil bo'ldi. Haligacha kimligingni, qanaqaligingni bilmayman-ku. Yomon ezmachol bo'ldingiz-da. Har baloni gap deb gapiraverasizmi? Ha, bo'pti. Men choyxonaga ketdim. Bu hovli ikkalamizga torliq qilyapti. Ha, iloh amin. Parvardigor menga kuch-quvvat bergin. To'g'ri yo'lni ko'rsatgin. Siz xudodan kuch-quvvat so'rayvering. To'g'ri yo'lni o'zim ko'rsataman. Dadangdami? Dadam yo'q bo'lsa kerak. Oyinchi? Oyimmi? Oyim dadam bilan bekinib o'tirishish kerak. Nima? Aleyküm assalam. Shotta bir ilg'or degan yigit ishlaydimi? Arxitektor. Ha, ilg'or degan yigitimiz ishlaydi. Nima chaqiraymi u? Yo'q. Ana shu ilg'or yaxshi yigitmi o'zi? U yigit haqida agar gapiradigan bo'lsam,
nihoyatda aqlli, xushli, ko'rkam, ishda ham ilg'or, juda xushbichim yigitda. Xullas, juda aqlli va tarbiyali yigit u. Ha, tushunarli, tushunarli. Yaxshi. Mayli bo'lmasa men bora qolay amaki. Menga xizmat yo'qmi, bob? Yo'q, sizda ishim yo'q. Xizmat bo'lsa shedan topasiz, xo'pmi? Yaxshi bo'ldi. Çeçeme yapsamadı canısı. Anakı, ne miydi? He geper! Hop. İlgar canından hem suçlu kip geçiyordu. Kim o İlgar? Haligi kuruluş firmasındaki arkitektörü git. O şenden. Kaysa, ana bu yenge domlar kuruyatken mi? He, o şey yenge domlar kuruyatken. Demek ana bu internette tarkalgen yaraksız dom kuruyatken yigit şu yeken de. Ay yok, o başka firma. Bu yigit çizmalarını çizip veredigen arkitektör. Kegen şu çizmalar deyip oluş için kuruluşlarını nazara tutturadı. Bu yigit bu muydu? Ne magi? Hey, mahallasının namı torke miydi? Mahallasının namı yine mi akıptı? İşmedi mi? Mahallasının namı yol ayrık iken. Bunun ne mahamiyatı var? Hey, yol ayrık bugenden kegen. O mahallede ajralış kub buladı. Adası, kuysiz yaş böyle bu mi? Odamların özüge bağlıq. Mahallenin namı gemez. Menge kara kuzini aç, kuzini aç. Hama plus minuslarını inovatka alış gerek. Kegen adamga şart menet bir varmıysan o. Üydegiler ise yakşı insanlıyken. Geplaşıp kurdum, soruşturdum. Kız izlem geplaşıp kurgen. Yigit yakşı dedi. Kızın, adamın kanakalıgı kattı mı radı? Yaş böyle ki o hala. Onda ne maklamız? Kesin yigit. Ben özüm bir geplaşıp görmem. Bir elekide ötkezeylikçi, ana ondan ki oylaşıp görmemiz. Şun değil mi? Bir onu bolası bu se. Bu sizgi institüye talep oluruz masku. Gep tamam ve salam. Boldu. Bari işini kıl. Ben barışım şart mı? Dadamla kararını özgeltir almayamaz. Dadayız, koça korgan adam. Beni yiyip koyadı. Bilesiz. Kepke çiçeğim bala mesmen. Bu mesem yeniden umidizini uzayın. Yok Yok. Yakışısı başka yolunu oylayıp tapamız. Vakti iskem kol yaptı. Oylayın. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz zo'rmi? Mazali yaxshimi? Tinchmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz do'stim? Sog'liklar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Gap yo'q lekin, ko'rinishing a'lo darajada. O'zing ham qolishmaysan. Rahmat, rahmat. Bu o'zim borardim, manzilingni aytmading. Ovora bo'lsan-da. Ya, ovorasi bormi? Sen uchun jonim fido. Bilasan-ku, dvijeniyadaman. Ofisim hozir remontda, hammayoq chang to'zon. Seni chaqirishga chaqirib qo'yib, o'tirishga bir joy qilib bera olmasam bile sen kuna kınasıge çıdamıyma. Mekman dostma. Ha, işlerin yakışı mı akı? Ala, zor. Hareketlerimiz. İrtteki Hıtay'dan yük geliş gereği. Şunu paylaşıp duruyordum. Kolumda bir minden aşık işçim var. Kora kazan kaynap durdu. Şaşma, hazır. Alo. Alo, kaçan karzin beresan? Telefon kısam kotarmaysan. Güzelliğin pıldı aldın, kum buldun. Üyat var mı, insaf var mı sende? Bekzot aki.
Hozir muhim uchrashuvdaman. Aka Payzillaga aytaman, u o'zi hal qilib beradi ishingizni. Ay yaramas, o'chirib qo'ydi-ya. Hali qo'limga tushasan-ku. Nima gap? Tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Zo'r-ku obyektlar. Nechta o'gansan bunaqasidan? Ha, bunaqa loyihalarimiz respublika bo'ylab ko'p. Gap yo'q, lekin yo'lingni topding, o'zingni ishingni topding. Qoyil qolaman senga. Maktabda yurarding, burding oq. Kaltak yeb. Ha, o'zgarmagan joylaring hali ham bor ekan. Ketdik, ko'rsat menga qurilishingni. Ha, zo'r, zo'r qurilishlar. Endi nima qilding? Qachon uylanasan? Ha. Shu harakatdaman. Menga qara, harakatni to'ydan keyin qilasan. Uylanish kerak. Pul bor, uy bor, joy bor, mashina bor, nima muammo? Yo, haligi yesichi doktor tanishim bor. Yo'q, undan muammo yo'q. Yo'qmi? Unda uylan, nimani kutyapsan? Vaqt o'tyapti, umr o'tyapti. Ko'zingni ochib yumguningcha o'tib ketadi, qarilik kelib qoladi. Mana men, yosh uylanib kam bo'lganim yo'q. Bolalarim o'z katta-katta bo'lib qoldi. Men ham shu yaqin orada uylanmoqchiman. Shunga yordaming kerak. Yordam? Endi do'stim bilasan. Jonim fido. Unaqa yordamdan qochadigan bolalardan emasman. Lekin katta ishga bor budim tikib qo'yganman. Bir sim pulim bo'lsa odam emasman lekin. Puldan emas, yordam. Puldan emasmi? Yo'q. Nima unda? Xullas bir qizni yaxshi ko'rib qoldim. Men menda ko'ngli bor. Muammo shundaki... Bo'ldi, tushundim. Hozir juda ko'p bo'lyapti bunaqa voqealar. Yoshlik qizlarda. Mayli, haligina doktor tanishim bor dedim-ku. O'shani ayol doktor tanishlari ham bor, aytaman, hal qilib beradi ishni. Shoshma. Unaqa muammo emas. Nima unda? Haligi qanday tushuntirsam ekan? Haligi qizi otasi o'lganmi? Yo'q. O'g'aymi? Yo'q. Musofirdami? Yo'q, shu yerda. Faqat qizi otasi bo'lajak kuyov bilan avval o'zim ko'rishib gaplashay. Keyin o'ylab ko'raman deganmish. A, bor, gaplash. Qiyinmi? Uni otasi juda bir ko'cha ko'rgan odam. Institutda domla. U yerda ham hamma qo'rqadi. Meni bilasan. Gapga no'noqroq bo'laman. Hamma bilan chiqishib ketavermayman. Yo'q, men seni tushunmayman. Mendan nima yordam? Xullas, o'rdimga kirib, bo'lajak qaynatam bilan ko'rishasan. Rozi bo'lgandan keyin to'y boshlaymiz. Bir og'ini o'zim amallayman. Shunda men seni o'rningga bo'lajak qaynotang bilan ko'rishamanmi? Ha? Iltimos endi. Buna qazim birinchi marta eshityapman. Hay, endi bir yordam qil. Sen ko'cha ko'rgan bolasan. Kim bilan qanday gaplashish kerakligini bilasan. Iltimos endi, yo'qmi? Hay, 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 hay. Yaxshi. Ko'ndirding. Yordam beraman. Rahmat, bilardim. Bilasan-ku, qo'limdan yordam kelsa ayab o'tirmayman. Lekin hozir zamon shunday. Minut pul turadi. Bozor iqtisodiyotida yashayapmiz. Ish haqqi masalasi deganday. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi senga bitta kvartira qilib ber. Mana bu yangi qurilayotgan uylardan demayman. Shu uydagilar ikki xonali vremenka qurib ber deb quloq miyamni yeb yuborishdi-da. Shunga bir 5 tonna sement bilan 10 mingta g'ish kerak. Joning sog' bo'lsin do'stim, tomini ham yopib beraman. Faqat sen mana shu ishni hal qilsang bo'ldi. Rostdanmi? Ha. Qoyil, qoyil. Martga mart ketadigan odating bor-da. Rahmat. Bo'lmasa adreslarni yozib yubor, bugunoq yes qilamiz. Hey, shoshma. Uylanmoqchi bo'lgan qizingning ismini so'ramaysanmi? Ha, aytgancha, kim ismi? Dilfuzaxon.
Vay bu. Cüdayan bir ismi kıyın kız topkana gansandı. O sarrağı yok mıydı? Gülü mü? Nappı mı? Neyle? Amelleyimiz. Dilnaza hamlan Zaks'ke tergeli indi kure ver. Ey Dilnaza mez. Dilfuza. Ha. Dilfuza kan. Buldu buldu. Sen lekin bana işçi halkı gün irtadan kuruluşu başlaş gerek. Bugünden başlayımız. Kulun iti okmasın. Yok ey. Ha. Buldu. Geliştik. Ahmet. Bu garda yaşadığı adamlara okşap, işi de aç kaldırganız mıydı? Oğulcan kulağı niye tortu aldınız? Bu oğulcan bu 4. Mart önce kulağa düşüyor. Bağımlı payvan kutlaşadı da zikre verin. Hayır, bala da şimdi oynayıp oynayıp katta bulat da. İkinci kimiydi ben özüm uçup koyama. Hop da, ahire geçip olsun. Bak. Ha, yasan varım. Öyle misin? Bir dostum uylanıyor durdu. Ha. Çünkü varım, yardım vereyim az yine, yardım gerek. Ona kapılsa, dostunca ait kim? Onasını kurup, kim kızını olsun? Ha, onasını kurmay, kızını olsun ne olardı? Ne mi olardı? Kızını olup, onasını kurup. O anak geldi mi? Uyu git. Kızız bilen geplaştım. Hala zaman kep kaladı. Lekin uyu git beş oran hafak koymayın hop. Saçır olira, yumuşara gepleyin hop adacağınızı. Ben özüm bilemem. Ne maklışı? Hop mu? Ana, iş takladı. Var kara. Assalomu alaykum opajonim. Va alaykum assalom. Siz Ilg'orbekmisiz? Qanaqa Ilg'orbek? Men siz o'sha kutgan Behruzman. Siz ano arxitektor Ilg'orbek emasmisiz? Ha, aytgancha o'sha arxitektor Ilg'orbek men bo'laman. Uydagilarim erkalab Behruz deb chaqirishadi. Bir bobomiz İkinci jahon urushiga borib qaytib kelmagan ekanlar. Ismlari Behruz bo'lgan. O'shani eslashatdi. Sizni go'zalligingizni ko'rib, tilim aylanmay, dovdirab Behruz deb yubordiman. Siz esa menimcha mana bo'lajak rafiqamning opasi yoki singlisi bo'lsangiz kerak-a? Voy, yo'q, onasi mi? Ha, onasi. Qaynonajon. Ko'rinishingizdan Munisa Rizayevani ham hatto ki o'zi Rasulovani ham dog'da qoldirasiz-ku. Nimaga bu? Voy. Ilg'orbek ketdilar. Qaynotajonmi? Ha, ha, qaynotasiz. Assalomu alaykum. Otajon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qo'ying, begonalarda ko'rishmaylik, besh oling. Kayfiyatlar zo'rmi? Yaxshimisiz? Bardam baxtmisiz? Ota, ko'rinishingizga gap yo'q. A'lo darajada kuyov bo'layotgan menmi? Yo, sizmi? Hazır, hazır. Oturayım. Kanı, ilahı amin. Şu hanedanlarda tüyler bulsun, yakışkünler bulsun. Kuşa karilik. Allahu Ekber. Ha, keyfiyetler zor mu? Kaynanacan çay tayyar mı? Tayyar. Tizleştireyim. Isık ısık çaylarda içip, bir terlep gubarları çıkaramızda otam. Salamatlık yakışı mı? Rahmet, rahmet. Muhimi sağlık. Ana bu hovli, uy joy, mashina hammasi topiladi. Lekin soliq topilmaydi. Sizga aytsam, xotinam topiladi. Hali to'ydan keyin
Bir ruski banega obarib sizni yayrataman. Mazza qilasiz. Rahmat onajon, qo'llaringiz dard ko'rmasin ilohim. Qani choydan quying otam. otam. Choyni dodasimi deyman? Londondan kelgan, angliski, aniq. Endi bor, borida. Kamtarlik qilmang, kamtarlik qilmang. Talabalardan bormi deyman, ota-onasi chet elda yurgan. Menga ham aytasiz, xuddi mana shundan olib kelib beradi. Xo'pmi? Xo'p, endi asosiy masalaga o'tsak, otam. Bir kelib ketsin degan ekansiz. Rostini aytsam, ana kelaman deyman, mana kelaman deyman, vaqt topolmayman. Ish ko'p. Ertalab quyosh chiqmay ko'chaga chiqib ketamiz. Yarim tunda oyoq sudrab zo'rg'a uyga qaytib kelamiz. Itga tinim bor, bizga yo'q. Shunisiga ham shukr, ishlamasak ham bo'lmaydi-da. A biz ishlamasak bola chaqani kim boqadi? A? A? Qanaqa bola chaqa? Ilgari uylanganmisiz? Ha! Otama! Odam adashtirasiz otam. Bola chaqaga harakat demoqchiman. Sizni qizingizga uylanish uchun ham harakat qilishim kerak-ku, bola chaqa bo'lishi uchun ham. Ha, otama, otama. Odam adashtirasiz-da. Ha, ya naqa ishlar uchun o'zingizni joningizni fido qilmasdan boriga qanoat qilib yashayveringda. Otam, qiziq odam ekansiz-ku. Hozir zamon qimirlagandiki, bir minut ham tinim bilmaslik kerak. Bilasizmi, buyuk mutafakkir Konfutsiy nima degan? Nima degan ekan? Choyxonada yon boshlab yotavermasdan ishla, ishla va yana ishla degan buyuk mutafakkir Konfutsiy. A to'g'rida ishlagan tishlaydi. Mana sizdan qiyos. Mana shunday uy joylarda, hovullarda qilgansiz. Tashqarida mashincha turibdi. A qizingizni chet elda o'qitdingiz. A bularni hammasini nima? Quruq oylikka qilganmisiz? Boshimni kundaga qo'yaman. Bo'lmagan gap. Javob beraman, institutda normalniy dvijeniya qilasiz. Hozir qilmasangiz ham ilgari qilgansiz. Soqqani bosib qo'ygansiz sandiqqa. Siz haligi shoshmang. Men sizni yomonlamoqchi emasman. Noto'g'ri qilgansiz demoqchi emasman. To'ppa-to'g'ri qilgansiz. Juda ham to'g'ri. O'zingiz uchun, oila uchun, bola-chaqa uchun qilgansiz, qilgan bo'lsangiz. Men sizga tan beraman. A nima? Qo'lga tushsangiz 1 yil 2 yil o'tirib chiqasiz. Otib tashlashmaydi-ku. To'g'rimi? Choydan qo'ying otam. Bu so'raganni aybi yo'q-u. Shuncha gapni qayerdan bilasiz? Men bilamiz-da otam. Ko'chada shuncha yildan beri bekor yuribmizmi? Maktabni bitirishim bilan ko'chaga chiqib ketganman. Ko'chada kirmagan, yurmagan teshigimiz, dvijeniyamiz qolmagan. Tushundingizmi? Tushunmaganlarimni, bilmaganlarimni sizga o'xshagan mana bratanlarimiz o'rgatgan. Lekin bir narsaga xursandman. Sizdek insonga kuyov bo'layapman. Tunlari uxlolmay, bu insonga munosib bo'lar ekanmanmi, munosibmanmi o'zi deb o'ylanib chiqaman. Bu ham mas'uliyat, ham bir baxt sizga aytsam. Otam, men chala yetimman. Yoshligimizda otamiz tashlab ketgan. Shundan beri yo'q mana. Endi bundan buyog'iga otam ota o'rnida ota bo'lasiz. Men sizga o'g'il bo'laman. Suyangan tog'im bo'lasiz, suyanchig'im bo'lasiz. Hayotni past balandlarni o'zingiz o'rgatasiz degan umidim bor otajon. Otam, bir bag'rimga bosay ota. Ota kerak, ota. Bugundan boshlab sizni o'g'lingiz bor otam. Otajonim. Ko'nglim, ko'nglim bo'sh, ko'nglim bo'sh. Ko'nglim bo'sh, yig'laveraman. Xullas. Qiziz, Dilnozaxon ikkalamiz. A? A. To'yiz. Dilfuzaxon ikkalamiz bir-birimizni yoqtiramiz. Lekin qizizga gap yo'q. Qiziz udar. Qiziz zo'r ekan. Super. Bunaqasini men ko'rmaganman. Shuncha qizni ko'rganman-u, bunaqasini oydan ham topib bo'lmaydi. Tarbiyangizga qoyil. Chet elda bekorga o'qitmagan ekansiz. Mana bu tomirida sizni qoningiz oqayotgani bilinib turadi. Xursandman. Rahmat sizga. Jamiyatimizga shundoq kadrlarni, shundoq insonlarni yetkazib berayotgan sizdek otalarga ta'zim, ta'zim va yana ta'zim. Besh joning. Bitta bag'ringga olsak qani? To'xtang, shoshmay turing. Bo'pti, keyin. Endi otam o'zimga kelsak. Kimsan, palonchiman? Bitta katta qurilish firmasini arxitektoriman. Bizning loyihalarimiz bilasizmi? Butun respublika bo'ylab sochilgan. Qo'limda mingdan oshiq quruvchi ishlaydi.
Her bitta quruvchi kuniga bir qop sementdan tashisa ham, 10 ta g'ishtdan tashisa ham, bilasizmi bir oyda qancha bo'ladi? İkide toyxona bitadi. Otam! Kechirasiz u, bu u yerda qurilish bo'ladimi yoki sizga g'ish sement tashish bo'ladimi? Otam, otam. Bilmaganda gapirmasangiz-chi. Hamma yeydi. Og'zi bormi? Yeydi. Tamam. Ha, hammadan ham ko'p o'sha uyni sotib olgan bechoralar yer ekanda. Ja, hazil gapsizda otam. Mana bulardan olib o'tirsangiz-chi, o'zingiz uyingizda o'tirgandek bemalol o'tiring. Bekorga qorayib, ko'karib yo'qib ketadi. Oling. Oling, oling, oling. Bitta savol bersam maylimi? Bitta emas. 10 ta savol bering. Sizning savollaringizga javob beraman deb kelganman. Faqat kimyo bilan fizikadan bo'lmasa bo'ldi. Maktabda koridorda bitirganman, otam. Haligi. Dada, mashinangizni olasiz ekan. Katta mashina sig'mayapti. Bor chiq, hozir chiqar ekan deb aytib bor, bor. Tezroq chiqsin deb baqiryapti. Ha, bo'pti, hozir chiqar ekan deb aytdim-ku senga, bor endi. Yuring o'zi chiqib ko'ring. Qanaqa bolasan? Ha? Amivalardan ol. Ma, ol da. Tez bor, hozir chiqar ekan degin. Dada deyaptimi? Bolalardan nechta o'rtoq arxitektor? Otama, otama, odamni adashtirasiz-da. Katta akammi, katta o'g'li bo'ladi. Mana dada deydi, bitta uyda yashaymiz-da, amakisiman-ku. Qani, olib o'tiring. Haligi kasalini yashirsang, ismasi oshkor qiladi deydi. Tushunmadim. Siz mana hozir yolg'onchi firibgarga chiqaryapsizmi? Siz menga ishonmayapsizmi? Non dushang. Ushang nonni. Sizning bo'lajak kuyovingiz uylanmagan, farzandlari ham yo'q. Tushundingizmi? Ishonmasangiz, ana boring. Surishtiring, mahallamga boring, ishxonamga boring, bilasiz. Nahotki siz mana Dilnozaxondek Dilfuzaxondek qizi baxtiga zomin bo'ladigan, chang soladigan bir noinsofga o'xshatayotgan bo'lsangiz. Xullas, otam, gaplashsa gap ko'p. Vaqt pul turadi. Mana bu mahallangizda gruzovoylar ko'p o'tar ekan. Biz o'zi kichkinagina bir matichamiz bor, izg'ilab yo'q qorishmasin. Ro'zg'or to'xtab qoladi, tirikchilik to'xtab qoladi. Tushunmadim. Siz arxitektormisiz yoki krakashmi? Endi otam, bir yigitga 40 hunar oz degan. Nima dvijeni bo'lsa qilib ketaveramiz-da. Yo'l-yo'lakay krem qilamiz. Benzinda puli chiqib turadi-da. Nima, tejib chiqadimi? Otama, otama, o'zingiz qilmaganday gapirasiz-da. Xullas, endi menga ruxsat otam. Osh tayyor bo'lib qoldi. Hozir pishadi. Osh tayyormi? Ha? Jon deb qolardim-u, lekin ilojim yo'q. Otam, hali to'ydan keyin men sizga shunaqangi palovxon to'rani tayyorlab beray. Guruchlar sayrab turadi. Assalomu alaykum otam deb turadi. Endi menga ruxsat. Qani iloho amin. Dilnozaxon bilan. Dilfuzaxon bilan baxtli, saodatli bo'laylik. Qo'sha qaraylik, bola chaqamiz ko'p bo'lsin. Allohu akbar. Otam ko'rishamiz. Hozir rasmo bo'ladi, hozir janjal bo'ladi. Xotin! Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishi uchun ajoyib imkoniyat. Biznesingiz haqida har bir xonadon xabardor bo'lishi mumkin. Bizga murojaat qiling, Shapaloq Hajviy ko'rsatuviga reklamangizni joylashtiramiz. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj va aktyor xizmatlari ham mavjud. Reklama biznesingiz rivoji uchun juda muhim. Reklama xizmati to'y marosimlar va ko'rsatuvda ishtirok etish va boshqa masalalarda bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shapaloq ishonchli hamkor. Telefon 99 kodi bilan 827-93-32. Qizingga ayt, u yigit bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Bo'lmaydi, tamam. Uni gap so'ziga qaraganda qing'irishi ko'p. Burkan emas, burkan qo'lga tushadi-da. Qarshini voy qilib yuradimi qizingkin? A, siz o'rgatasiz-da qo'lga tushmaslik yo'llarini. Necha kaginga sana? Men halol ishlab, halol boqqan masallari. Ya harom pulga biram bir narsa olib berganmanmi senga? Yo'q, adajonisi xudo saqlasin. Unaqa demang. Xullas gap shu. Kimdan sovchi kelsa ham, kuyov bilan ko'rishaman, ana undan keyin o'ylab ko'raman.
Ha, özüngem çay bop gettin mi nima bala op kendi. Abba. Ne yaşayın? Çol, keçe, cüde keç geldiniz mi? Ha, gapımız çözülüp getirip çayhanede kop gittik biz. Keçesi nemedir, gurs etip düştü, sezdiniz mi? Ha, beni şimdi mi dedi? Şimdiden şuna kadar gurs illegen ovası çıkardı mı? Yetişke ülgürmegen edim, ha? Eh dadajon, odamni qalbi toza bo'lish kerak ekan. Niyat qilgandim. Niyatimga yetdim dadajon. Mani qaynatamni shu mo'ylov bo'lsa derdim. Mana mo'ylov. He umringiz uzoq bo'lsa dadajon. Baxtimiz yomon bo'ldi. Bitta choy iching. Bitta choy iching o'zing qo'yib bering. Kuyov qo'ldan choy ichganman deb xursand bo'lib yurasiz. Mana mamdan iching. Menga qarang. Siz nima ish qilasiz o'zi? Qayerda ishlaysiz? Toshkentni markazida ishlayman. Bu tomonim bog'. Bu tomonim esa teatr. Arqa tomon nimaligini bilasizmi? Universitet, dadajon, universitet. Ha, haligi siz aytayotgan joyda soliq qo'mitasi bor. Demak, siz soliqchimisiz? Soliqchi emasman. O'qimaganman. Ha, hali o'qirman. Ha, soliqchi ham bo'larman, dadajon. Ha, demak, katta bir tadbirkor bo'lsangiz kerak, ha? Yo'q, meni o'zimni xususiy ofisim bor. Hamma tomoni qop-qora. Ey, tashqaridagilar ko'raman, lekin ular meni ko'rmaydi, dadajon. Navbatda turishni aytmaysizmi? O menga hurmatda aytmaysizmi, dadajon? Hurmatda aytmaysizmi? Yaxshi, nima ish bilan shug'ullanasiz? Nima ish bilan? Shoshmay turing. Hali to'ydan keyin ishxonamga olib boraman ofisimga. O'tiramiz birgalikda. Ha, ko'raverasiz o'sha paytda. Ochig'ini ayting. Nima qilasiz? Kasbingiz nima? Paynetda ishlayman. Paynet butkasida o'tiraman. Xullas, paynet qilaman-da endi, dadajon. O'zing bitta paynetchi bo'lsang. Kiyin bo'lgan kiyimingni qara. Paynetchi. Erkak kishiga mos ish qilsang bo'lmaydimi? Ketray o'rningdan paynetchi. Ey dadajon, baqirmang. Siz bitta xatoyingiz. Siz qizingizni menga bermaganingiz. Ertaga biram afsuslanasiz. Ikkinchisi, hali paynetga kelasiz-ku. Sizga hech qachon paynet qilmayman. Tur dedim. Qarayni jur. Tur, yo'qol. Qizingiz ham boshingizda qolsin. Ey ahmoq. Paynet qilmaymanmish. Hozir telefonda har xil ilovalar bor-ku. Pul tashaydigan. Hey, 5 yil bo'ldi paynetga chiqmaganimga. İlova orqali to'layman faqat. Uni undoq, buni bundoq deb qizingizni bermasdan olib o'tiraverasizmi? Paynetchiga bermaysan-ku, shuncha o'qitgan qizingni. Maylida, toza joyda o'tirib pul topar ekan zato. Oyi, nima oyi? Ey to'xmiya, o'ylab gapiryapsanmi? Dehqon bo'lganda ham beravorardim. Ya dada? Nima dada? Nima dada? Ular mehnat qilib pul topadi. Oq yub oqtaragan qizimni bir yarimga bir yarim butkada tiqilib o'tiradigan yigitga beramanmi? Anu arqa sektorga ham bermadingiz qizingizni. U ko'zi o'ynoqi firibgar. Bozor ko'rgan echkidan qo'rq deyishadi. U ja ko'pini ko'rib olgan. Bozorlar. Assalomu alaykum otaginam, yaxshimisiz? Kayfiyatlar zo'rmi? Oh, onagina. Assalomu alaykum. Qalaysiz endi, Luiza Rasulova? Hazil. Ha?
Haliga arxitektor, taksist? Endi gap bunda. Haqiqatan men taksistman. Men kira qilaman. Lekin haqiqiy ilg'or, haqiqiy arxitektor men. O'zlar shunchaki ozgina kamsuqim yigit, siz salobatingiz bosib kela olmagandi. Vaziyat jiddiylashib ketib qoldi, majbur bo'ldik kelishga. Bilaman, bilaman. Xabarim bor. Qayerdan bilasiz? Hey, bratchikalar. Sizlar ko'rgan bozorni men bozor ko'mi bo'laman.